Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar, talabalar. Sizlar bilan bugun statistika fanining 2-chi mavzusini boshlaymiz. 2-chi mavzu statistik kuzatish uslubiyoti. Statistik kuzatish. Demak, bu mavzuda biz sizlar bilan 4 ta reja savollarni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchisi statistik kuzatish to'g'risida umumiy tushuncha. Statistik kuzatish mohiyati, oldiga qo'yilgan talablar to'g'risida gaplashamiz. Ikkinchisi statistika. Statistik kuzatish tayyorlash uslubiyati, statistik kuzatish turlari, shakllari, usullari to'g'risida gaplashamiz. Demak, bu mavzuda biz ommaviy ijtimoiy hodisalarni statistik kuzatish va uni unga qo'yilgan talablar, turlari, shakllari, usullari to'g'risida gaplashamiz. Har qanday statistik tadqiqot 3 ta asosiy bosqichni o'z ichiga oladi. Bu bosqichlar statistikani ham o'ziga xos usullari ham hisoblanadi. Birinchi bosqich statistik kuzatish. Ikkinchisi statistik kuzatish materiallarini svodkalash va guruhlash. Uchinchisi kuzatilayotgan voqeani har tomonlama tavsiflovchi umumlashtiruvchi ko'rsatkichlarni hisoblash, ularni tahlil qilishdir. Demak, biz aynan o'sha statistik tadqiqotni birinchi bosqichini bugun o'tamiz. Statistik kuzatish bu ijtimoiy hodisalar, jarayonlar haqidagi ma'lumotlarni rejali, ilmiy, uyushtirilgan asosda to'plash jarayoni hisoblanadi. Demak, mana shu ma'lumotlar rejali, ilmiy, uyushtirilgan asosda to'plash jarayonini statistik kuzatish deb aytamiz. Yoki boshqacha aytganda, statistik kuzatish bu o'rganilayotgan ommaviy hodisalar haqida boshlang'ich ma'lumotlarni to'plash jarayoni ham deb ataladi. Ommaviy jarayonlarni statistika jihatidan o'rganish, ya'ni bir turli hodisalar va ularning belgilari orasida bog'lanishlarni miqdoriy ifodalab, ularning to'plarida namoyon bo'ladigan statistik qonuniyatlarni aniqlash uchun dastlab ular haqida o'rganilayotgan obyektlar to'g'risida boshlang'ich ma'lumotlar yoki boshqa so'z bilan aytganda xom statistik materiallarni to'plash kerak. Mana shu jarayon statistik kuzatish deb ataladi. Kuzatish so'zi o'zi lug'aviy ma'noga ega. Birinchidan, biror narsa, predmet yoki obyektni bilish, aniqlash maqsadida sinchiklab ko'zdan kechirish. Ikkinchidan, biror narsa yoki kimsani zimdan qarab, tekshirib turish, ta'qib qilish, kuzatish deyiladi. Uchinchidan, voqealarni o'rganish, tekshirish, biror narsa yoki maqsadni nazarda tutish ham kuzatish so'zining ma'nosini bildiradi. Statistik kuzatish ommaviy hodisalarni, jarayonlarni sinchiklab tekshirish uchun ular haqida boshlang'ich materiallarni to'plash hisoblanadi. U o'rganilayotgan obyektlarni va ularning unsurlarini hisobga olish bilan bog'liq. Hisob bu biror predmet miqdorini sanab yoki o'lchab aniqlash, biror kimsa yoki narsa mavjud miqdorini belgilash uchun maxsus hujjatda yoki haqida u haqidagi ma'lumotlarni qayd qilishdir. Statistik kuzatish xo'jalik va turmush voqealarining hisobiga asoslanadi. Turli shakldagi korxonalar va ularning uyushmalarida xo'jalik voqealari buxgalteriya va operativ texnika hisoblarida qayd qilinadi. Statistik kuzatish ko'pincha ana shu hisob turlari ma'lumotlariga tayanadi. Shu bilan birga ayrim iqtisodiy ishlab chiqarish masalalarini o'rganish uchun bevosita kuzatish ham amalga oshiriladi.
Statistik kuzatishga quyidagi talablar qo'yiladi. Aniqlik va to'g'rilik, to'lalik va har taraflamalik, 3-chi taqqoslamalik va solishtirmalik. Aniqlik bu ma'lumotlarni real hayotiyligi, haqiqatda to'la mos kelishidir. Bütün statistik kuzatish uslubi uni tashkil etish va amalga oshirish yo'li ma'lumotlarning aniqligini ta'minlashga qaratilgan bo'lishi kerak. Ma'lumotlarning haqqoniyligi avvalam bor. Kuzatuvchi statistikning qobiliyatiga, uning malakasiga, mahoratiga, tajribasiga, masalaning tushuna bilishiga bog'liq. Ikkinchidan, kuzatish jarayonida foydalaniladigan qurollar sifatiga kuzatish dasturi, statistik formulyarlar, savolnomalar, ularni to'ldirish uchun yo'riqnoma, ya'ni instruksiyalar va ular mavjudligi, ular to'liq, sodda va tushunarli qilib tuzilishi, jumla va so'zlarning yagona mazmunga ega bo'lishiga bog'liq. Uchinchidan, ma'lumotlarni aniq va haqqoniy bo'lishiga kuzatilayotgan obyektning tayyorgarlik darajasi ham ta'sir etadi. Masalan, turmush voqealarini kuzatishda aholiga ommaviy axborot vositalari orqali o'tkaziladigan tekshirishning maqsadi, vazifalarini tushuntirish muhim ahamiyatga ega. Demak, bu ma'lumotlar aniq haqqoniy bo'lishiga yordam beradi. 4-chidan, ma'lumotlarni aniqligi, haqqoniyligi kuzatish uslubiga, uslubiy masalalarning to'g'ri yechilishiga bog'liq. 5-chidan, ma'lumotlarning aniqlik darajasiga ko'rsatkichning sotsial funksiyasi ta'sir etadi. Masalan, chaqaloqlar o'limi darajasi haqidagi ma'lumotlar noaniqligi bu voqealarni ataylab noto'g'ri hisobga olinishiga olib keladi. Yoki noto'g'ri hisobga olinishdan kelib chiqadi. Chaqaloq tug'ilgandan so'ng bir oz o'tganda o'lib qolishini ko'pincha o'lik tug'ildi deb qayd qilinadi. O'lik tug'ilgan bola hodisalarini esa chala tug'ilgan bola deb hisobga oladilar. Jinoyatlar soni haqidagi ma'lumotlar ham ishonchsizlik tug'diradi. Chunki ular tartibni saqlash va huquqiy tashkilotlar tomonidan qayd etilgan jinoyatlarnigina aks ettiradi. Demak, statistik kuzatish oldiga qo'yilgan talablar yuqorida aytganimizdek, statistik kuzatish dalillari bir-birini bilan o'zaro bog'lanishda va bir butunlikda qayd qilinishi lozim. Ikkinchidan, ma'lumotlar to'la to'kis bo'lishi uchun eng avvalo kuzatilayotgan to'plamdagi birliklar makon chegarasida to'la hisobga olinishi kerak. Uchinchidan, statistik kuzatishning to'laligi ma'lumotlarning vaqt bo'yicha qamrab olinishi bilan belgilanadi. 4-chidan, olinayotgan ma'lumotlar aniq, haqqoniy va ishonchli bo'lishi shart. Milliy standart. Muayyan mamlakat miqyosida xalqaro standart esa butun jahon yoki mamlakatlar birlashmasi miqyosida hodisalarni tasniflash, ya'ni klassifikatsiyalash, ko'rsatkichlarni tuzish va hisoblash, ma'lumotlarni qayd qilishda qo'llaniladigan umumiy talab, tartib va konsepsiyalar majmuasidir. Demak, bu majmuani biz milliy standart yoki xalqaro standart deb ataymiz. Iqtisodiy ma'lumotlarning taqqoslamaligini ta'minlash uchun milliy va xalqaro standartlarni ishlab chiqish va ularga to'la amal qilish muhim rol o'ynaydi. Milliy standartlar mamlakat miqyosida obyektlarni tasniflash, ko'rsatkichlarni tuzish va hisoblash, ma'lumotlarni qayd qilish jarayonida rioya qilinishi zarur bo'lgan talablar, tartib-qoidalar, konsepsiyalar majmuasidir. Ular odatda xalqaro standartlarga asoslanadi. Xalqaro standart yoki andozalar deganda o'rganilayotgan hodisalarni tasniflashda, statistik ko'rsatkich tuzish va hisoblashda,
Ma'lumotlarni qayd qilish va hisobga olish jarayonida butun dunyo miqyosida yoki ma'lum mamlakatlar birlashmasi chegarasida qo'llash uchun tavsiya etiladigan umumiy tartib-qoidalar, talablar, konsepsiyalar majmuasi shundan. Milliy standartlarga rioya qilish majburiydir. Xalqaro standartlar yoki andozalar esa odatda tavsiyaviy xarakterga ega. Ammo ularni hisobga olinishi ustidan xalqaro tashkilotlar nazorat olib boradi. Statistik kuzatish uslubiyoti. Demak, turmushimizda, kundalik hayotimizda u yoki bu masalani yechishni ko'zlab qiladigan har bir xatti-harakatimizdan oldin nima uchun, nima, kim, qanday qilib, qancha va qayerda degan savollarga duch kelamiz va ularga javob axtaramiz. Bunday savol statistik kuzatishlarni tashkil etishda ham tug'iladi va o'z yechimini kutadi. Statistik kuzatishda nima uchun degan savolga kuzatish maqsadi va vazifalari. Nima degan savolga esa kuzatish obyekti. Uning birligi va dasturi statistik formulalar va ularni tuzish uchun yo'riqnomalar javob beradi. Kim? Kuzatish subyekti. Qachon deganda kuzatish vaqti. Qayerda deganda kuzatish joyi. Qanday qilib deganda kuzatish usullari va turlari. Qancha deganda kuzatish belgilarining miqdori ifodalanishi nazarda tutiladi. Bular statistik kuzatishning dasturiy uslubi va tashkili unsurlarini, elementlarini tashkil etadi. Mana yuqorida ko'rib turganingizdek, slaydimizda statistik kuzatish uslubiyoti, demak, tashkil dasturiy uslubi masalalardan hamda tashkili masalalardan tashkil topadi. O'z navbatida dasturiy uslubiy masalalar kuzatish maqsadi, kuzatish obyekti, kuzatish hisobi va hisobot birligi obyekti, kuzatish dasturi, statistik formulyarlar, yo'riqnomalar, kuzatish subyekti, kuzatish usullari va turlaridan tashkil topadi. Tashkiliy masalalar esa kuzatish joyi, kuzatish vaqti, muddati va kritik fursati, kadrlar tayyorlash va boshqa masalalardan tashkil topadi. Eng asosini keltirib o'tdik. Endi dastur ustuvi masalalarda kuzatish maqsadi va vazifalari. Kuzatish maqsadi va vazifalari uni to'g'ri belgilash, tekshirishni to'g'ri va aniq tashkil etish uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki maqsad va vazifalarga qarab barcha dasturiy uslubiy va tashkiliy masalalar hal etiladi. Maqsad va vazifalarni mujmal belgilash kuzatish jarayonida keraksiz ma'lumotlar to'planishiga, zarurlarni esa tushib qolishiga olib keladi. Provard natijada ortiqcha mehnat va mablag'lar sarflanadi. Demak, kuzatish obyekti ikkinchi nima? Kuzatish obyekti bu ma'lumotlarning to'planishi lozim bo'lgan korxona va boshqa xo'jalik yurituvchi subyektlar to'plamidir. Boshqacha aytganda, kuzatish obyekti bu o'rganilayotgan hodisalar va jarayonlar, ya'ni korxonalar va tashkilotlar, xo'jaliklar, kishilar, oilalar, uy xo'jaliklari va boshqalarni ularning faoliyati jihatdan qaralgan to'plamdir. Ularning muhim belgilari haqida ma'lumotlar to'planadi va ular asosan to'plamni ta'riflaydigan umumlashtiruvchi ko'rsatkichlar hisoblanadi. Kuzatish obyektining aniq miqyosini, ko'lamini belgilayotganda vaqt, fazo, moddiy tuzilish va o'lchov birligi jihatdan o'lchamlarini aniqlash lozim. Bu jarayon kuzatish obyektini chegaralash deb ataladi. Buning uchun uni aniqlovchi belgilar, me'yorlar to'plami belgilab olinadi.
Kuzatış, hesap, hesabat birligi. Bunda dastur üstü masalda sens düşüncesi kullanılıyor, çekere koyuladı. Sens bu kuzatış obyektini anıqlayıcı meyar belgiler toplamı. Bana şunu biz sens deyip atayımız. Kuzatış obyektini çekerleş maksadda senslerden faydalanıladı. Sens sözü iki manage ege bo'lib. Birinchi holda ro'yxatlarni anglatadi, ikkinchi holda esa belgi me'yorni bildiradi. Kuzatish obyektini belgilashda bu tushuncha ikkinchi ma'noda qo'llaniladi. Kuzatish birligi bu kuzatish obyektining mustaqil bo'linmas tarkibi qismi bo'lib, uning muhim belgilari haqida ma'lumotlar olinadi. Kuzatış jarayonida uning muhim belgilari haqida ma'lumot olinadi dedik. Masalan, sanoat faoliyati tekshirilayotganda har bir korxona va firma, qishloq xo'jaligini o'rganayotganda har bir shirkat xo'jaligi, dehqon xo'jaligi va fermer xo'jaligi kuzatış birligi hisoblanadi. Ayrim hodisalarni tekshirishda kuzatış birligi bilan birga hisob birligi ham belgilanadi. Masalan, chorva ro'yxatida har bir mol turi haqida asbob-uskunalar ro'yxatida esa har bir mashina, stanok va boshqa asbob-uskunalar haqida batafsil ma'lumotlar to'planadi. Bu holda xo'jalik, korxona, kuzatish birligi bo'lsa, uning qayd qilinadigan har bir belgisi hisob birligi deb ataladi. Kuzatish obyekti kuzatish subyekti. Kuzatish subyekti bu o'rganilayotgan hodisalar haqida ma'lumotlarni qayd qiluvchi va to'plovchi yuridik yoki jismoniy shaxsdir. Masalan, makroiqtisod yoki mikroiqtisodiy statistikada kuzatish subyekti, masalan, mikroni olaylik. Mikroiqtisodiy statistikada kuzatish subyekti bu har bir korxona, tashkilot, muassasa va uy xo'jaligidir. Ular xo'jalik yurituvchi subyekt sifatida o'z faoliyatlariga tegishli ma'lumotlarni qayd qiladi. Makroiqtisodiy statistikada esa statistika tashkilotlari kuzatish subyektidir. Maxsus statistik tekshirish va ro'yxatlarda ular boshlang'ich ma'lumotlarni qayd qiladi va to'playdi. Hisobotda esa boshlang'ich ma'lumotlarni qayd qilish va korxona miqyosida umumlashtirib taqdim etish bilan xo'jalik yurituvchi subyektlar shug'ullansa, uni qabul qilish va umumlashtirish statistika tashkilotlarining vazifasi hisoblanadi. Bu holda xo'jalik yurituvchi subyektlar, ya'ni korxonalar, firmalar, tashkilotlar, muassasalar hisobot birliklari deb ataladi. Kuzatish dasturi. Kuzatish dasturi bu kuzatish jarayonida ma'lumotlarini to'planishi lozim bo'lgan kuzatish va hisob birligining asosiy belgilaridir. Kuzatish dasturi, ya'ni programmasi. O'rganilayotgan hodisa, obyekt haqida ma'lumot to'planadigan belgilar majmuasi yuritiladi. Boshqacharoq aytganda, kuzatish dasturi kuzatish jarayonida javoblar olinishi lozim bo'lgan savollar to'plamidan iborat bo'ladi. U qanchalik to'g'ri tuzilsa, tekshirish natijalari shunchalik yaxshi chiqadi. Dastur tekshirishda ko'zlangan maqsad va vazifalarga muvofiq tuziladi. Bu ishni amalga oshirayotganda quyidagilarga e'tibor berish kerak. Ya'ni birinchidan, dastur eng muhim o'zgaruvchan belgilarni o'z ichiga olishi lozim. Kuzatish dasturi asosan 3 qismdan tashkil topadi. Asosiy savollar, ya'ni belgilar. Birinchisi, ikkinchisi nazorat savollari, yoki nazorat qismi.
va manzilgoh qismi uni ma'lumot beruvchi subyekt subyektni tavsiflovchi alomatlar yoki qisqacha tanishtiruvchi belgilar ham deb yuritiladi. Demak, bu yerda hozir aytganimizdek, kuzatish dasturi aynan mana shu 3 ta qismdan iborat bo'ladi. Asosiy qism, nazorat qismi va manzilgoh qismi. Har bir qismda o'zining tarkibiy qismlari bor. Demak, asosiy qism hodisa mohiyatini ta'riflash to'g'ri va egri belgilardan, to'plam tuzilishini ta'riflovchi belgilardan, rivojlanish qonuniyatlarini ifodalovchi belgilardan tashkil topadi. Demak, bu asosiy qism. Ya'ni maqsad vazifalarni aks ettirish asosiy birinchi qismi hisoblanadi. Ikkinchisi nazorat qismi. Bu yerda birinchidan beg'araz holatlarni aniqlash uchun belgilar, uni yirikroq ko'rsatadigan bo'lsam, ikkinchisi g'arazli holatlarni aniqlash uchun belgilar. Uchinchi qabul qilishda xatolarni tuzatish uchun kerakli belgilar. Bu asosan nazorat qismi hisoblanadi. Endi manzilgoh qismi nimalardan iborat? Manzilgoh qismi 4 ta qismdan iborat. Ya'ni bu yerda obyektlarni qiyosiy o'rganish uchun kerakli belgilar, turli tasniflagichlarga binoan, ya'ni klassifikatsiyaga binoan korxonalarni tasniflash belgilari, ya'ni qaysi korxona, qaysi klassik OKX, OKNXga tegishli bo'lgani aniqlanadi. Uchinchi, hisob intizomini ta'minlash uchun kerakli belgilar. To'rtinchisi, demak bu yerda shartnoma intizomini ta'minlash uchun kerakli belgilar. Demak, bu asosan kuzatish dasturining tarkibiy elementlari hisoblanadi. Statistik kuzatish qanday shakllarda amalga oshiriladi? Bu mavzuni bu qismiga o'tishdan oldin yuqoridagi qolib ketgan qismiga to'xtalib o'taman. Yo'riqnoma bordi. Yo'riqnoma bu statistik kuzatish dasturining masalasida. Yo'riqnoma kuzatish dasturida ko'zlangan belgilarni bir xil talqin etish va tushunishni ta'minlaydigan ko'rsatmalar majmuasiga aytiladi. Unda kuzatish maqsadi va vazifalari, uning obyekti va birligi, ma'lumotlarni qayerdan, kimdan olish, kuzatish muddati, hujjatlarni rasmiylashtirish tartibi, ma'lumotlar tegishli bo'lgan davr, ya'ni hisobot davri, ko'rsatkichlar hisoblash tartibi va shunga o'xshash kuzatilayotgan obyekt bilan bevosita bog'liq bo'lgan masalalar yoritiladi. Yo'riqnomalar odatda ko'p mutaxassislar ishtirokida puxta tuzib chiqiladi. O'zbekiston Respublikasi statistika tizimida bu har bir statistik kuzatish o'tkazish bo'yicha yo'riqnomalar ishlab chiqilgan, nizomlar bilan mustahkamlab qo'yilgan, har bir yo'nalish bo'yicha alohida statistik kuzatish o'tkazish nizomlari, yo'riqnomalari mavjud. Qachon, qayerda, kim tomonidan, qanday axborot asosida amalga oshiriladi, bu qonundan mustahkamlab qo'yilgan nizom asosida. Har bir korxona o'zi uchun narsani ma'lumot o'rganish jarayonida undan foydalanadi. Statistik formularlar, kuzatish ma'lumotlarini qayd qilinadigan hujjat. Chunki ayniqsa makroiqtisodiy statistikada qo'llaniladigan formularlar standart belgilab berilgan. Chunki har bir korxona, masalan, makroiqtisodiy statistikada agar formulardan foydalanmasa, taqqoslamalik yuqoridagi statistik kuzatishning aniqligi buziladi, talablari buziladi. Shuning uchun bu statistik formularlar qat'iy belgilangan bo'ladi. Ya'ni o'sha kuzatish ma'lumotlarini qayd qilish uchun zarur bo'lgan hujjat bu statistik formular hisoblanadi. U har xil nom bilan yuritiladi. Masalan, hisobot formasi, ro'yxatga olish varaqasi, so'rovnoma, anketa, tabel, yuk xati yoki nakladnoy, masalan, yo'l varaqasi va boshqalar. Bular statistik
formüller hisoblanadi. Statistik formüller odatda iki xil bo'ladi. Yakka predmetli formüller bo'ladi ve ko'p predmetli formüller bo'ladi. Yani kuzatish joyi tashkiliy masala. Tashkiliy masala kuzatish joyi bu kuzatish birligi joylashgan makon. Ya'ni kuzatish joyi deganda makon yoki boshqa so'z bilan degan o'rganilayotgan hodisa ro'y berayotgan joy tushuniladi. Hisobotda asbob-uskunalar ro'yxatida boshqa iqtisodiy resurslarni har xil shakl va usullarda kuzatishda korxona, tashkilot va muassasa joylashgan joy kuzatish joyi hisoblanadi. Kuzatish vaqti. Statistik kuzatish vaqti bu kuzatish tenglashtirilgan fursat yoki payt va o'tkaziladigan muddat. Umuman keng ma'noda qaralganda kuzatish vaqti hodisani o'rganish davridir. Ya'ni uni tekshirish boshlanganidan to ma'lumotlarni olish oxirigacha, nihoyasigacha yetkazguncha o'tgan vaqt oralig'i yoki davrini biz o'sha statistik kuzatish vaqti deb aytamiz. Bu holda u ma'lumotlar tegishli bo'lgan vaqtni ham, ularni to'plash vaqtini ham o'z ichiga oladi. Statistik kuzatish tor mazmunga ega bo'lib, faqat ma'lumotlarni to'plash jarayonini anglatgani uchun uning vaqti deganda mazkur ishni, ya'ni ma'lumotlar to'plashni bajarish uchun belgilangan vaqt oralig'i tushuniladi. U hodisani o'rganish, ro'yobga chiqish davrini, ya'ni u haqidagi ma'lumotlar tegishli bo'lgan vaqt oralig'ini o'z ichiga olmaydi. Hisobotda bu vaqt oralig'i hisobot davri deb ataladi. Hisobot davri uning birinchi kuni, masalan 00 soatdan boshlab to oxirgi kuni 24:00 soatgacha o'tgan vaqt uzunligi bilan o'lchanadi. Kuzatish muddati esa hisobotni taqdim etish uchun belgilangan vaqt oralig'i hisoblanadi. Hodisalar holatini mavjud sonini aniqlashda kuzatish vaqti qilib vaqt oralig'ini belgilab bo'lmaydi. Chunki uning davomida hodisa holatida, demak, mavjud sonida katta o'zgarishlar sodir bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu holda suratga olish jarayonida qo'llaniladigan usuldan foydalanish lozim yoki kerak. Ma'lumki, surat fotoapparat obyektivi ochilishi bilan oniy vaqt yoki foto obyekt ega bo'lgan qiyofani aks ettiradi. Oniy vaqtda, ya'ni obyekt ochilib yopilgan paytda. Hodisalar holati ustidan statistik kuzatish tashkil etish uchun ham shunday qayd qilish paytini belgilash lozim. Bu esa muayyan fursatda mavjud bo'lgan hodisalar soni va tuzilishini imkonini beradi. Buni kritik fursat deb ataladi statistikada. Ya'ni o'sha fotoapparatda bir marta rasmga olish paytida qat'iy belgi qotiradi o'sha holatni. Demak, bu kritik fursat deyiladi. Xo'sh, kuzatish dasturining tuzilishi o'tdik. Endi statistik kuzatish shakllari. Hodisalarni qayd qilish vaqti, boshlang'ich ma'lumotlarni olish usuli, kuzatish birliklarini o'z ichiga qamrab olishi va tashkiliy jihatdan statistik kuzatish turlarga bo'linadi. Tashkiliy va moliyalashtirish jihatdan statistik kuzatishlarni asosan ikkita turga bo'lish mumkin. Statistik hisobot, maxsus uyushtirilgan statistik kuzatishlar. Bu ayrim adabiyotlarda 4 ta turga bo'linadi. Ro'yxatlar, biznes tekshirishlar. Ular keyingi ma'ruzada yoritiladi. Voqealar sodir bo'lishini qayd qilish vaqtida yoki vaqtiga qarab statistik kuzatishlar asosan
uzluksiz kuzatish, davriy kuzatish, bir yo'la kuzatishga bo'linadi. Bu kuzatish turlari haqida to'liq ma'lumotni keyinroq beraman. Uzluksiz kuzatish nima degan? Uzluksiz kuzatish bu voqea ro'y berishi bilanoq uni qayd qilib hisobga olish uzluksiz kuzatish deyiladi. Uzluksiz kuzatishda sodir masalan voqea sodir bo'ldi, o'sha damning o'zida, o'sha vaqtning o'zida o'sha narsa qayd qilinadi. Masalan, tug'ilish, o'lish, nikohdan o'tish va ajralishlarni, masalan, fuqarolik holatini qayd qilish organlarida yoki bo'lmasa qishloq yig'inlarida qayd qilish. Yaratilgan mahsulotlarni boshlang'ich hujjatlarda hisobga olish. Ishchi va xodimlarni ishga chiqishini tabel hisobiga qayd qilish. Demak, bu uzluksiz kuzatish deyiladi. Voqea hodisa ro'y berdi, orqasidan qayd qilish bo'ladi. Bola tug'ildi, u tug'ilganlik ro'yxatga olinadi. Mahsulot ishlab chiqarildi, ro'yxatga olinadi. Demak, uzluksiz kuzatish. Endi davriy kuzatish. Davriy kuzatish bu voqeani sodir bo'lgandan so'ng ma'lum muddat o'tganda uni qayd qilib tekshirishdan teng vaqt oraliqlarini takrorlab turish. Ya'ni fursatli davriy ham deb ataladi bu ayrim adabiyotlarda. Masalan, har 10 yilda aholi ro'yxatini o'tkazish, talabalar o'zlashtirish darajasi har yarim yilda reyting ballari orqali baholash, masalan, har semestr. Demak, bu davriy kuzatish deyiladi. Ma'lum vaqtda yana takroran o'sha kuzatish amalga oshirib boriladi. Keyin bir yo'la kuzatish. Bir yo'la kuzatish bu hodisani har zamonda ehtiyoj tug'ilishiga qarab kuzatish. Masalan, boshqacha aytadigan bo'lsak, qandaydir masalani yechish zaruriyati tug'ilganda turli muddat oralig'ida qaytarib turiladigan kuzatish nazarda tutiladi. Bunga misol qilib, masalan, uy-joy fondi ro'yxati. Ko'p yillik mevali daraxtlar ro'yxati. Masalan, tabiiy ofat natijasi ko'rilgan zararlarni baholashlarini ko'rsatish mumkin. O'rganilayotgan to'plam birliklarini o'z ichiga qamrab olishiga qarab statistik kuzatish yoppasiga va qisman kuzatishga ajratiladi. Yoppasiga va qisman kuzatish. Yoppasiga kuzatishda to'plam barcha birliklari haqidagi zaruriy ma'lumotlar to'planadi. Buni yoppasiga kuzatish deymiz. Statistik hisobot shu tarzda tashkil etiladi. Ya'ni butun mavjud korxona, tashkilot, subyektlar to'g'risida yoppasiga kuzatuv amalga oshiriladi statistik hisobot orqali. Uni barcha xo'jalik yurituvchi subyektlar tuzadi va statistika tashkilotlariga taqdim etadi. Aholi ro'yxati, ekin maydonlarining yakuniy hisobi, chorva ro'yxatlari ham yoppasiga kuzatishga misol bo'la oladi. Yoppasiga kuzatish ayniqsa aholi ro'yxati va boshqa ro'yxatlar mamlakatning bir vaqtda barcha hududlarda barcha qisqa muddatda amalga oshiriladi. Shuning uchun ularning dasturi sodda va ixcham kuch va mablag'larni talab qiladi. Qisman kuzatish. Qisman kuzatish bu mavjud katta to'plamdan bir qism birliklarni olib, ular haqida ma'lumotlar to'plash tushuniladi. Qisman kuzatishda asosiy uslubiy masala umumiy to'plam birliklari ichidan kuzatish uchun bir qismini to'g'ri olishdan iborat bo'ladi. Bu kichik to'plam shunday shakllantirilish kerakki, butun umumiy to'plam birliklari orasidagi o'zaro munosabatlar yuqori darajali aniqlik bilan kuzatish uchun olingan birliklarda ham o'z ifodasini topsin. Shunday sharoitdagina qisman tekshirish natijalari asosiy umumiy to'plam haqida fikr yuritish, xulosa chiqarish imkoniyatini beradi. Statistikada qisman kuzatishni turlari bor. Bular
bu farkında. Prezentasiya aks etmeye kaptı. Turları anketa. Anketa orqali kuzatish, asosiy massivni kuzatish, monografik tasvirlash, tanlanma kuzatish. Demek ki bu qisman kuzatish turlari. Anketa orqali kuzatishda bu to'ldirish ixtiyoriy bo'lgan savollarni tuzib, kuzatuvchi subyektlarga tarqatish yo'li bilan ma'lumotlar to'planadi. Anketa so'rovi. Ikkinchi, asosiy massivni kuzatish. Bu toplamda asosiy o'rinni egallagan birliklar haqidagi ma'lumotlar to'plash, qolganlarni esa e'tiborga olmaslik. Ya'ni qisman kuzatish turlaridan asosiylaridan biri asosiy massiv tekshirish. Ya'ni uning xususiyati shundaki, kuzatish uchun o'rganilayotgan belgining umumiy hajmiga eng salmoqli o'rin tutgan toplamning asosiy qismi ajratib olinadi. Boshqalari esa kamroq salmoqqa ega bo'lganligi sababli tashlab yuboriladi, chunki ular tekshirish natijasi sezilarli ta'sir etmaydi. Masalan, korxonada mahsulot ishlab chiqarishda masalan sexi, asosiy sexni oladigan bo'lsak. Aynan korxonada bitta sex bo'lganda unga yordam ko'rsatuvchi boshqa sexlar ham bo'ladi. Demak, mana shunday holatda asosiy massiv nima? Ishlab chiqarish. Demak, ishlab chiqarish o'rganiladi. Masalan, o'sha yordamchi xo'jaliklari e'tibordan chetda qoladi, chunki ular bu ishlab chiqarish natijasiga sezilarli ta'sir ko'rsatmaydi. Masalan, atrof tozalash, hududning tozaligini saqlash ishlar. Monografik tasvirlash. Bu tipik hodisalarni har taraflama tarixlovchi ma'lumotlarni to'plash. U yoppasiga kuzatish natijalarini boyitish maqsadida o'tkaziladi. Monografik tasvirlash barcha to'plam haqida fikr yuritish uchun ma'lumot to'plashni ko'zlamaydi va shu bilan qisman kuzatishning boshqa turlaridan farq qiladi. Monografik tasvirlashda tipik hodisalar har taraflama chuqur va sinchiklab o'rganiladi. Tanlama kuzatish. Bu bosh to'plamdan uning ichki bog'lanishlarini to'la aks ettiruvchi qismini tanlab olib, ma'lumot to'plashdir. Tanlama kuzatish qisman kuzatish turlari ichida ilmiy asoslangan bo'lib, eng yaxshi natija beradi. U to'g'ri tashkil etilganda olingan ma'lumotlar umumiy to'plam haqida to'la to'kis va aniq fikr yuritish imkoniyatini yaratadi. Tanlama to'plam statistika amaliyotida juda keng qo'llaniladi. Masalan, uy xo'jaliklari budjeti tanlama kuzatish orqali o'rganiladi. Bozor sharoitida tanlama kuzatishni qo'llash sohalari beqiyos kengayadi. Qisman kuzatish yoppasiga kuzatishga nisbatan xarajat kamroq xarajat qilinadi. Shunga asosan statistik kuzatish 4 turga bo'linadi. Ya'ni statistik kuzatish jarayonida boshlang'ich ma'lumot olish turli usullar yordamida amalga oshiriladi va shu asosda mana shu 4 ta usul 4 ta tur ajratib ko'rsatiladi. Bevosita kuzatish. Bu usulning xarakterli tomoni shundaki, tekshirishni amalga oshirayotgan tashkilotning vakili kuzatishda bevosita qatnashadi. U kuzatilayotgan narsalarni birma-bir ko'rib, sanab, tortib va o'lchab olgan natijalarni kuzatish varaqasiga yozadi. Bu bevosita kuzatish. Masalan, hozirgi pandemiya sharoitida oladigan bo'lsak, kasallikni aniqlash uchun aynan o'sha kasallikda shubha qilinayotgan odamlar bevosita tekshiruvchi vakil tomonidan nima qiladi? Kuzatiladi. Va o'sha tekshirib ko'rib, keyin unga nisbatan nima qiladi? Statistik kuzatish xulosasini beradi. Bu bevosita ishtirok etish shart. Masalan, odam haqida yuqoridan turib, masalan, savol-javob usulida aniqlasa bo'ladi.
lekin savol javob usulida tekshiruvchi tomonidan masalan aniq tashxis qo'yilmasligi mumkin. Shuning uchun bevosita kuzatish usullari tatbiq etiladi. Bu hamma joyda emas, lekin shunday holatlarda bevosita kuzatish amalga oshirish shart bo'ladi. Keyingisi hujjatli usul. Hujjatli usulda zarur bo'lgan ma'lumotlar har xil hujjatlardan olinadi. Bu usul ko'pincha hisobot usuli ham deb yuritiladi. Masalan, korxona tomonidan soliqlarni to'g'ri to'langanligini nazorat qilish uchun aynan hujjatli kuzatish usuli amalga oshirilishi mumkin. Ya'ni korxona tomonidan yuritilgan buxgalteriya hisob-kitob hujjatlar yordamida nazorat qilinadi va o'sha to'g'ri yoki noto'g'riligi aniqlanadi. Bu aynan statistik kuzatishda hujjatli kuzatish deb yuritiladi. Keyingisi savol-javob usuli. Demak, bu savol-javob usulida kuzatilayotgan shaxslarga savollar berilib, olingan javoblar asosida kuzatish varaqalari to'ldiriladi. Bu holda hech qanday hujjat talab qilinmaydi. Bu usulning o'zi ikkiga bo'linadi. Birinchisi og'zaki usul, ikkinchisi o'z-o'zini registratsiya qilish usuli. Og'zaki usulda maxsus tayyorlangan kishilar, yani ro'yxatga oluvchi hisobchi, kuzatilayotgan shaxslarga kuzatish varaqasidagi savollarni berib, olgan javoblarni varaqaga yozadilar. Masalan, O'zbekistonda 1989-yilda o'tkazilgan aholi ro'yxati shu usulni qo'llandi. Ya'ni o'z-o'zini og'zaki savol usulida. O'z-o'zini registratsiya qilish usulida statistika tashkilotlarining vakillari kuzatish varaqalarini kuzatilayotgan shaxslarga tarqatadilar va ma'lum vaqtdan so'ng to'ldirilgan varaqalarni yig'ishtirib oladilar. Varaqalarni to'ldirayotgan shaxslarga tekshirish mohiyatini tushuntirish va yozilgan ma'lumotlarni har taraflama tekshirish vakillarning burchi hisoblanadi. Bu usul uy xo'jaliklar budjetini tekshirishda ayrim ro'yxatlarni, masalan, bunda 1961-yildagi maktablar ro'yxati shunday o'tkazilgan. Keyingisi korrespondentsiya usuli. Buni boshqa adabiyotlarda respondentlar yordamida kuzatish ham deyiladi. Bu usulda zarur ma'lumotlar statistika boshqarmalariga ixtiyoriy yoki yollanma muxbirlar tomonidan, yollanma shaxslar tomonidan yuborib turiladi. Hisobot. Korxona va tashkilotlar faoliyati haqidagi ma'lumotlarni muntazam ravishda belgilangan tartibda va vaqtda olishni ta'minlovchi kuzatish turidir. Bu yoppasiga kuzatish turi hisoblanadi. Hisobot korxona va tashkilot faoliyat haqida ma'lumotlarni uzluksiz belgilab qo'yilgan tartibda vaqtda to'plashning muhim yo'li shaklidir. O'zbekiston Respublikasi davlat statistikasi haqidagi qonunga muvofiq respublika hududida joylashgan va yuridik shaxs maqomiga ega bo'lgan barcha korxona va tashkilotlar ularning mulkiy va tashkiliy huquq shakllari qat'iy nazar o'z faoliyat haqida aniq va to'la ma'lumotlarni belgilangan dasturda, tartibda va muddatda tegishli davlat statistika tashkilotlariga taqdim etishga majburdir deb ko'rsatib qo'yilgan. Statistik hisobot shakllari, xarakteri va mazmunini hisobot davri va yuborish uslubi, umumlashtirish darajasiga qarab turlarga bo'linadi. Bu turni quyidagi slaydda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, davlat statistik hisobot turlari xarakteriga qarab umumlashtiruvchi namunaviy hisobot, umumiy tartibli, umumiy tipli ixtisoslashgan hisobotga bo'linadi. Tuzilish davriga qarab joriy hisobot, yillik hisobotga bo'linadi. Yuborish usuliga qarab telegraf hisobot, elektron pochta hisobot, pochta hisobot. Umumlashtiruvchi darajasiga qarab birlamchi va to'plama hisobotlarga bo'linadi. Demak, joriy maxsus tekshirishlar
Bu maxsus respondentlarni yollab hodisalar haqida boshlang'ich ma'lumotlarni muntazam va yoki vaqtdan vaqt qayd qilish yo'li bilan to'plash jarayoni hisoblanadi. Ya'ni bu joriy tekshirish. Biznes tekshirishlar bor, yuqorida aytib o'tdik, keyinroq aytaman deb. Biznes tekshirishlar savolnomalar yordamida iqtisodiy holatni tahlil qilish va qisqa muddatli iqtisodiy istiqbolni belgilash uchun savol-javob yo'li bilan tadbirkorlardan ma'lumotlar to'plash jarayonini biz biznes tekshirishlar deb ataymiz. Biznes tekshirishlar bozor iqtisodiyotiga xos bo'lgan statistik kuzatishdir. Joriy maxsus statistik tekshirishlar bu statistik tashkilotlar tomonidan maxsus respondentlarni yollab o'rganilayotgan hodisa jarayon haqidagi boshlang'ich ma'lumotlarni muntazam yoki vaqti bilan to'plash tushuniladi. Bunday kuzatishga uy xo'jaliklar budjet statistikasi, iste'mol baholash statistikasi, uyushmagan savdo statistikasi, fermer xo'jaliklari statistikasi misol bo'lishi mumkin. Joriy maxsus tekshirishlardan farqli olarak biznes tekshirishlar tadbirkorlardan intervyu olish, oldin tayyorlangan savollarga yozma yoki og'zaki javoblarni maxsus savolnomalarda qayd qilishga asoslanadi. O'ziga xos xususiyati shundaki, savolnomalar kompleks xarakterga ega bo'lib, o'zaro bog'langan bir-birini to'ldiruvchi savollardan, ularning ma'lum masalaga oid majmualardan tashkil topadi. Natijada iqtisodiy faollikni har taraflama yoritish imkonini beradi. Joriy maxsus tekshirishlar va biznes tekshirishlar ma'lum masalalarni o'rganishda qo'llaniladi. Bundan tashqari, ro'yxatlar ham statistik kuzatishning muhim tashkiliy yo'li sifatida qo'llanilish sohalarga ega. Ro'yxat nima degani? Ro'yxat bu barqaror hodisalarning keskin fursatda mavjud holati haqidagi ma'lumotlarni yoppasiga kuzatish yo'li bilan vaqti to'plash jarayonidir. Asta-sekin bo'ladigan o'zgarishlar jamg'arib, uzoq vaqt o'tgandan so'ng bunday hodisalarning yangi holatda gavdalanishga sabab bo'ladi. Natijada ularning ma'lum keskin fursat holatidagi qiyofasini, ya'ni kritik fursat holatidagi qiyofasini suratga olish ehtiyoji tug'iladi. Bunday kuzatishga hodisalarni ro'yxatga olish yordamida erishiladi. Nisbatan barqarorlik holatiga ega bo'lgan hodisalarga misol qilib, aholi soni va tuzilishi, yer maydonining qishloq xo'jaligi uchun yaroqliligiga qarab taqsimlanishi, korxonalarni ishlab chiqarish turlari bo'yicha taqsimlanishini ko'rsatish mumkin. Ro'yxatlar muvaffaqiyatli bo'lishi quyidagi talablar ta'minlaydi. Birinchidan, ro'yxat qisqa muddatda o'tishi. Ikkinchi, ro'yxat bir vaqtning o'zida butun mamlakat hududida amalga oshishi. Uchinchidan, ro'yxatga olish vaqti kuzatilayotgan hodisaning eng kam tebranishga ega bo'lgan holatiga tenglashtirilishi. To'rtinchidan, har teng vaqt oralig'ida ro'yxatlarni takrorlab turish. Beshinchidan, yangi ro'yxatni o'tkazilayotganda olinadigan natijalarni taqqoslamaligini ta'minlash niyatida oldingi kuzatish tartibini saqlab qolish lozim. Demak, bu aynan o'sha ro'yxatni muvaffaqiyatligini ta'minlovchi talablar hisoblanadi. Endi albatta, statistik har qanday kuzatish qanchalik yaxshi tashkil etib amalga oshirilmasin, xatolardan xoli bo'lmaydi. Albatta, xatolar mavjud bo'ladi. Ma'lumotlarni to'plash jarayonida yo'l qo'yilgan xatolar kuzatish xatolari deb ataladi. Juda katta aniqlikka ega bo'lgan o'lchov vositalari yordamida bajariladigan bir predmetni kuzatishlarda ham xatolar bo'ladi. Statistik xatolar quyidagi slayddagi turlarga bo'linadi. Rasmiylashtirish xatolari bo'lishi mumkin, mazmuniy dasturiy xatolar bo'lishi mumkin, reprezentativ xatolar bo'lishi mumkin. Rasmiylashtirish xatolari tasodifiy muntazamga bo'linadi. Bu dasturiy mazmuniy ham
tasodifiy muntazam xatolarga bo'linadi, reprezentativ ham tasodifiy muntazamga bo'linadi. O'z navbatida tasodifiy xatolar ham ikkiga bo'linadi. Qayd qilish xatolari, arifmetik xatolar. Bu yerda rasmlashtirish xatolari, muntazam xatolar ikkiga bo'linadi. Ya'ni rasmlashtirish g'arazli xatolar va beg'araz xatolar. Muntazam xatolar, ikkinchisi mazmuniy xatolarda qayd qo'shib yozishdagi xatolar haqiqatni yashirishlar bo'lishi mumkin. Reprezentativ xatolar ham xuddi shunday muntazam tasodif xatolar turlariga bo'linadi. Kuzatish xatolari aslan aytgan qoidadagi muntazam xato va tasodif xatolarga bo'linadi. Reprezentativ xato nima degani? Reprezentativ xato bu bosh va tanlama to'plam umumlashtiruvchi ko'rsatkichlari orasidagi farqdir. Reprezentativ xatosi boshqacha aytganda tanlama kuzatish natijasida olingan ma'lumotlarga asoslangan aniqlangan umumlashtiruvchi ko'rsatkichlarni tekshirayotgan bosh to'plamning aynan shunday haqiqiy ko'rsatkichga farqi tushunadi. Soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, bosh to'plam natijalari va tanlama to'plam natijalari o'rtasidagi farqini biz reprezentativ xato deb ataymiz. Kuzatish natijalarini qabul qilish jarayonida ma'lumotlar har taraflama tekshiriladi. Tekshirishda asosan arifmetik tekshirish va mantiqiy nazorat qo'llaniladi. Arifmetik tekshirish deganda bu o'zaro bog'langan ma'lumotlarning miqdorini nazorat qilish. Bunda murakkab jamlama ko'rsatkichlar tuzilish, o'zaro bog'langan ko'rsatkich esa bog'lanish jihatidan arifmetik amallar yordam, ya'ni qo'shish, bo'lish va boshqalar bilan tekshiriladi. Shu bilan birga istiqbolda ko'zlangan daraja va oldingi davrda erishilgan natijalar bilan taqqoslab ham tekshirish amalga oshiriladi. Muntazam nazoratda bu kuzatish materiallarini hodisaning mohiyatiga qanchalik mosligini belgilashdir. Ma'lumotlarni to'g'ri yoki to'g'ri emasligini, xatoligini aniqlashda mantiqiy nazorat alohida ahamiyatga ega. Mantiqiy nazorat demak, materiallarni mazmunan tekshirish uchunlar. Ular qanchalik hodisa mohiyatiga mos kelishi belgilanadi. Bunda ma'lumotlarda qarama-qarshilik bor yo'qligi aniqlanadi. Endi ushbu mavzu bo'yicha sizga aytib beradigan masalalar shundan iborat edi. Qisqacha xulosa qiladigan bo'lsak, statistik kuzatish statistik tekshirishning birinchi bosqichidir. Ya'ni statistik tadqiqotning birinchi bosqichidir. U tasviriy statistikaning asosi, ommaviy hodisa va jarayonlarni o'rganishdir. Eng muhim va mas'uliyatli davr hisoblanadi. Chunki tekshirishning pirovard natijasi avvalambor kuzatish jarayonida to'plangan ma'lumotlarga bog'liq. Aniqlik, to'lalik va taqqoslamalik statistik kuzatishning asosiy ilmiy prinsiplari va qonunidir. Statistik kuzatish hisobdan oddiy bir predmetlik kuzatishdan ko'p jihatlari bilan farq qiladi. Statistik kuzatish har doim ommaviy xarakterga ega. Uning obyekti bo'lib, ommaviy hodisa va jarayonlar xizmat qiladi. Hisob esa har bir hodisani qayd etadi. U yakkalantirish, yolg'izlantirish xarakteriga ega. Statistik kuzatish 3 bosqichga ega. 1. Kuzatishni tayyorlash, 2. Uni amalga oshirish, 3. Kuzatish materiallarini qabul qilish. Ular o'zaro bog'langan bo'lib, ma'lum masalalarni yechadi. Hamma bosqichlarda kuzatish natijasida to'planadigan ma'lumotlarning haqqoniyligini ta'minlovchi tadbir choralar amalga oshirilishi kerak. Agarda 1 bosqichda yechimlar qabul qilish jarayonida nazariy adekvatlikni ta'minlash tadbir choralari ko'rilsa, 2 bosqichda ularga qat'iy rioya qilish ustidan uzluksiz nazorat olib boriladi. 3 bosqichda esa kuzatish materiallarini har taraflama tekshirish yo'li bilan ulardagi xatolar aniqlanadi va bartaraf etish chora-tadbirlari amalga oshiriladi. Shu bilan bugungi 2 statistik kuzatish mavzumiz yakuniga yetdi.
savollaringiz bo'lsa marhamat berishlaringiz mumkin onlayn tarzda va sizdan talab qilinadigan narsa ushbu platformada belgilangan kiritilgan test savollari, topshiriq savollariga javob berish hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.